Qoch. Voy, sekin, sekin, sekin. Qishlog'im, срочно muhim xabar. Ertalab qishlog'imizga shaxsan hokim buvani o'zlari kelyaptilar. Birontang uxlamaysan. Ertalabgacha mahallani hamma joyini asfalt qilamiz, obod qilib, куколка cha qilmaymizmi? Xo'p, xo'p. Женский совет, o'zingiz nazorat qilasiz, tushundingizmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Bir kishi hamma uchun, hammamiz hokim buva uchun. Qani, qarsak, qarsak. Ey, Ha, hokim kelsa mazza bo'lar ekanda. Nimaga? Mahallamiz obod bo'ladi, qishlog'imiz asfalt bo'ladi. Enangni eri bo'ladi. E, til yo'qolay taytu. Nima rais chalg'itasan? Hammaga ishga давай. E? Давай, hamma tarqal! Tez, tez, tez! Hokim buva kelguncha qilaylik куколка cha. Hokim buva kelguncha qilaylik куколка cha. Buyoqqa женский совет. Xo'p, raisim. Men ketdim, odam kam, odam olib kelaman. Sen nazorat qilib tur, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, raisim. Sen kim, Madonnami? Yo'q, Sapargul. Nima achish taqib olgansiz, Sapargul? Voy. Ishlang, ishni qiling. Men Xo'p ketdim. bo'ladi, raisim. 941-yili. Doniyor mali. Rais buva, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, menga qara. Ertaga hokim buvani shaxsan o'zlari kelyapti qishlog'imizga. Hamma o'qituvchilarni yig'asanda daraxtlarni oqlaysanlar, tushundingmi? E, rais buva, a biz daraxt oqlasak, o'quvchilarga kim ilm beradi? A, bular bo'sh qolishadi-ku. Ha, o'quvchilar bo'sh qolyapti, ha? Bo'lmasa hamma o'quvchilarni olib chiqasanda лоток ni tozalashsin. Hokim kelyapti, ah. Faqat menga kerakmi hokim? A, biz turinglar, ha, tur, tur. Bog'bon, 100 ta mana shu ko'chatingdan berasan, hokim kelishiga yo'llarni yega ekamiz. Pulini kim beradi? Ha, hokim ketgandan keyin sug'urib-sug'urib qaytarib olib kelaman. E, shunaqasi ham bo'ladimi? Ha, bo'lib kelgan-ku, shuncha qilardik-ku, esingda yo'qmi? E, Bitta tikan qolmasin, hamma daraxtni oqlanglar. Ha, oqlaylik. Давай, давай. Ha. Bizga xizmat yo'q. Menga qara, алкаш. Sanga xizmat shu hokim ketguncha ichmasdan turgin, iltimos sandan. Voy, bina, o'qiyin dedi. Qishlog'imiz uchun harakat qilib ko'r, bir kun ichma. Bor, bor. Rais buva, Ha. bu hokim so'zi qanday paydo bo'lgan o'zi? Savol tuturug'ini qara. 18-asrda bitta kostyum shim kiygan odam uzoqdan kelayotgan ekan. Uni ko'rgan odamlar, "O, kim kelyapti? O, kim kelyapti?" Shu bilan hokim bo'lib ketgan ekan. Ha, ho, kim kelyapti? E, bari senaqa. Boshqa savoling yo'qmi? Boshana. Ichma. Ye. Texnologiya. Texnologiyami nima deydi? Texnologiya. Rais bobo innovatsion. Mana u yigit Turkiyada non yepadigan tandir olib kelibdi. Yo, bu tandir.